Shuni bitta yaxshi bilaylik. Payg'ambar alayhissalom soliha qiz olgan, solihasini tanlagan, Allohdan qo'rqadiganni tanlagan, chunki u dinini yarmidir, taqvoyini yarmidir degandir. Mana shu yerda o'tirgan yigitlar, yoshlar, qaysi birimiz xohlamaymiz soliha qizda? Qaysi birimiz Qur'on o'qiydigan, hammamiz o'sha oqtarayotganda uyda o'tirgan bo'lsin deb qo'yamiz. Boshida ro'moli bo'lsin, bolalar bilan gaplashmagan bo'lsin. Sizga shu bolalar bilan gaplashmagan, SMSlashmagan, nomahram bir boshqa yigitlar bilan yurmagan qiz o'zida halol bo'lishingizni xohlasa, siz o'zingiz avvalo o'shanaqa bo'ling. Siz o'zingiz halol, pokiza bo'ling. Siz o'zingiz avvalo birov qizini yangitmay, boshqalar bilan gaplashmaydigan bo'ling. Fatima istasang, Hazrati kim bo'l? Hazrati Ali bo'l deydi. Siz oldin Hazrati Alidaqa ilmni eshigi bo'ling, taqvoni bayrog'i bo'ling Hazrati Alidaqa. Shunda o'z-o'zidan Alloh o'zi siz qanaqa bo'lsangiz, xuddi shunaqasini ro'baro qilib qo'yadi.